Assalomu alaykum, kanalimiz a'zolari. Mana sizlarga ena bola sigir so'raganlar uchun juda zo'r holatda 3 ta sigir, 3 bosh sigirimiz chiqib qoldi. Ena bola yangi tug'ilgan bolalari, uchovi ham juda chiroyli, juda go'zal holatda. Mana yelinlari. Bunimiz birinchisiga olamolimizga eng kami 10 tadan 12 litrgacha sut garantiya beryapmiz. Bu ham xuddi shunaqa. Birinchisiginiki bolasi novvoz. Mana bolasini ham ko'rishinglar mumkin. Mana ikkinchisidagini xunajin deydilar bolasini. Bu ham 10 tadan 12 litrgacha sutga javob beramiz deyishyapti. Mana uchinchisidagi mana 8 tadan 10 taga garantiya berishar ekan suti. Buniki novvos bolasi. Aka, buni bola nechinchi tug'ishi? Qaysi biridan boshlaymiz? Qaysi biridan tushuntirishni boshlaysiz? Assalomu alaykum, kanalimiz obunachilari. Yaxshimisizlar, tuzukmisizlar? Buni o'zi ikkinchi tug'ishi, bolasi novvoz. Turgizib qo'ying. Mana qo'yib yuborsam bo'ladi уже. Bunisi ikkinchi tug'ishi, bolasi novvoz. Yuvoshliklari yuvosh. Kelib, ko'rib, olishaveradi. Buni 12 ta sutga beramiz, 10 ta esa olaversin. Narxlarini ayting, aka, buni. Birinchidagini. Buni 32 million telefon qilishaveradi, kamini kelishaveramiz. 32 million, kamini kelishamiz. Bo'ldi. Keyingisiga o'ting, aka. Bunisini ham ikkinchi tug'ishi. Buni ham 10 tadan ko'p beraveradi, 10 ta esini olishaveradi. Yuvoshliklari yuvosh. Qaydan o'tib ketsangiz ham eshitmayman. Bunisini 30 kami bor deyapmiz. 30 kami bor. Telefon qilishaveradi, kamini kelishaveramiz. Keyingisi. Bunisini bolasi novvoz. Molni pechati, bu uchinchi bolasi. Так. Uchinchi bolasi. Uni narxini 32, ozgina kami bor. 32 kami bor. Bolasi novvoz uni. Bu bo'zachasi sotiladimi bu ham? Bo'rusga kelishaveramiz, telefon qilishaveramiz yoqqanlariga. Bu novvoschamiz arzonroq qilib beramiz. Mana tishlarini ochib ko'rsatib beramiz bu qator. Ha. Так. To'yjon. Так. Yaqinroq kelamiz. Mana. Mana. Ko'ra olaverasizlar. Juda ham mollarimiz go'zal holatda, bo'zachalari mana bolalari teti. Mana ko'rib olishlar mumkin. Keyingisi. Ha, tishlari. Mana tishlari. Mollar yeb ichishi, hamma yog'iga garantiya, sog'ligi ham xudo xohlasa kasal yuqmagan, hech qanaqa yashur bo'lmagan, juda ham zo'r holatlarda. Olib chiqib bir ertalab ko'rsataylik. Mana mollarimiz holati. Bir yurgizib ko'ring, aka. Va yelinlari. Kel jonivor, yur. Shu jonivor. Aynan ket. Ha, hurmatli obunachilar, biz manzilda aytish esdan chiqibdi. Manzil Andijon viloyati, Asaka shahar, Fayzobod ko'chada. Xohlagan joylarga dastavkamiz yetkazib berishimiz bor. Mana navbatdagi qop-qora molimiz. Bunisini 30 kami bor. Telefon qilib so'radi. Kelishaveradi. Buni bolasi xunachi. Yeb ichishi, to'g'ri oyoq sog'lomligiga, sog'lishiga, hamma joyiga javob. Ko'rinishlari. Biz yur. 32 kami borligi. 32 hamma yo'q garantiya. Bo'ldi. Telefon qilishsa, xudo xohlasa kamaytirib, kelishtirib beramiz. Kamaytirib, dastavkasini kelishib, O'zbekiston bo'ylab dastavkasini qilib beramiz. Aloqaga chiqishinglar mumkin. Chiroyli narxlar qilib beramiz. 90 381 45 05.